Братва, mani o'zingni so'ragan ekansizlar, mana mingta kamonchilarga, mana mingta kimni urishtiramiz, bilasizlarmi? Bilmaysizlar, bilaman. Mingta tovuqlarni urishtiramiz. Mingta o'sha laboratorni o'zimizni eski tovuqlar, братья. Go fight, sizlarni ko'p kuttirmayman, jigarlar. O'zingni so'ragan ekansizlar, mana kim yutar ekan o'zi. Mana kamonchilar наваливать qilibdi, otib-otib, lekin tovuqlar, bilmayman. Tovuqlarga ta'sir qilmaydimi? Tovuqlarga ta'sir qilmay, nima bo'lgan tovuqlarga? Ya tovuqlarga nima bo'lgan? Ya bu tovuqlar. Ya chidab bo'lmaydi. Ya jigarlar, bu kamonchilar o'qi ta'sir qilmaydimi tovuqlarga? Nima bo'lgan bu tovuqlarga? Ya даже A tovuqlar bo'lsa oqizib tashibdi, брат larni. Oqizib, bitta-bitta oqizib tashibdi, chalpaq qilib tashibdi jigarlarni. Quymoqqa chiqarib yuboribdi tovuqlar. Реально, ну реально da, bu nima degan gap bu? Осуждаю, jigarlar. What is that? А, ну, bu yerda o'zi всё shekilli, уже всё bu yerda уже. Ну, kamonchilar yaramas ekanda. Ну, kamonchilar yaramas ekan tovuqlarga, jigarlar. Ну, tovuqlar baribir сила ekanda. Kommentlarda yozib qoldiring, tovuqlarga qarshi yana kimni urishtirishimiz, jigarlar. Tovuqlar вообще ingilmitida. Chidab bo'lmaydi tovuqlarga.